Assalomu alaykum, azizlarim. Toshkent viloyati Qibray tumani Mehnat mahalla fuqarolar yig'inida juda ham arzon variantga kvartira chiqdi. Bitta xonadonni bo'lak bo'lsam degan odamlar uchun juda ham qulay ekan. Havosi bahavo, zo'r joylar. Ko'ringlar, hozir 3 ta kvartira qolgan bu yerda. Hammasi uchalasi ham birinchi qavatda ekan. Sharoitlari gaz, svet, suv hammasi kelgan, kanalizatsiyagacha tortilgan. Birinchi kvartiramizni 42 kvadratli qilingan, korobka holatda beriladi kvartira. Korobka holatda beriladi. O'zingizlarga moslab to'g'rilab olasizlar. Bu 42 kvadratli. Mana hozircha shu narsalar turganligi uchun sotilmay turibdi bu ham. Sotilishi kerak. Podez keng ishlam qilingan. Bu ikkinchisi mana 42 kvadratli, yana bitta ikkinchi anaqasi joyi. Oynalar ikkitadan, uchtadan qo'yilgan oynalar. O'zingizlarga mo'ljallab kvadrat kichkina bo'lganlar hamyonbop oxirida narx yetiladi. Juda ham zo'r narxda, qulay narxda, ham shahardan ham uzoq emas, shahardan uzoqlashib ketmaysizlar. Havosi ham bahavo. Mana shaharda endi havo o'zgarib boryapti-yu, o'shanga yaxshi joylar. Mana bu 52 kvadratli joy ekan. Mana hozir bolalar quruvchilar bu yerda istiqomat qilib turishibdi. Vaqtinchalik mana shu 3 ta kvartirani bitirishganligidan keyin, fasad qismini bitirishganligidan keyin chiqib ketishar ekan. O'zingizlarga mo'ljallab to'g'rilab olasizlar. Mana burchada sanuzel bo'lishi kerak adashmasam. Bu yog'i bo'linadi. Korobka holatda beriladi. Buni narxi kvadrati 6,5 milliondan. Bu yerda 6,5 milliondan menimcha yaqin atrofda kvartira yo'q. Mana shu 3 tasi qolgan kvartira. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, aloqaga chiqinglar shu joylar.